Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Shavkat Mirziyoyev Emomali Rahmon bilan qo'ng'iroqlashdi. O'zbekistonda koronavirusga qarshi vaksina bilan emlanganlar soni ma'lum qilindi. O'zbekistonga 2.4 million dollarlik 98 ta elektromobil olib kelindi. 3 viloyatda quyosh energetikasi bilan bog'liq yangi loyihalar amalga oshiriladi. Toshkentda mashinani olib qochib berkitib qo'ygan shaxslar ushlandi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Agar sizda harorat, mushak va bo'g'im og'riqlari, et uvishi, burun bitishi, allergik rinit, bosh og'rig'i, tumov, aksirish kuzatilsa, Jaraflu qabul qiling. Yana ikkita xususiyati spirtli ichimliklardan keyingi bosh og'riqni qoldiradi, ishtahani ochadi. Jaraflu qabul qiling. Kasaldan xoli bo'ling. Bugun 30 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Davlat rahbarlari kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan bir-birlarini samimiy qutlab, O'zbekiston va Tojikiston birodar xalqlariga tinchlik, farovonlik va ravnaq tiladilar. Suhbatda ikki tomonlama aloqalar va mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar muhokama qilindi. O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlashning birinchi galdagi vazifalari belgilandi. Barqarorlik va xavfsizlikni ta'minlash, zamonaviy xatar va tahdidlarga qarshi kurashish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Amaliy hamkorlikni chuqurlashtirish, jumladan tovar ayirboshlashni ko'paytirish, qo'shma kooperatsiya loyihalarini ilgari surish, hududlararo va madaniy-gumanitar almashinuvni kengaytirish yuzasidan kelishuvlarga erishildi. Bugungi kunda koronavirusga qarshi ZF-2001 vaksinasining 3-chi bosqich sinovlari doirasida vaksina olgan fuqarolar soni 830 kishini tashkil etmoqda. Xitoyda ishlab chiqarilgan koronavirus rekombinant vaksinasining 18 yoshdan yuqori bo'lgan insonlardagi sinovi davom etmoqda. Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi ilg'or texnologiyalar markazining xabar berishicha, 29 dekabr holatiga ko'ra O'zbekistonda 830 nafar ko'ngilli mazkur vaksina bilan emlangan. Emlanganlar soni 28 dekabr bir kuni 151 kishini, 29 dekabrda esa eng ko'p natija qayd etilib 191 nafar kishini tashkil etdi. Avvalroq 400 nafardan ortiq ko'ngilli COVID-19 ga qarshi vaksina bilan emlangani xabar qilingandi. Ushbu vaksina tadqiqoti butun dunyo bo'yicha bir necha markazlarda 29 ming nafar ko'ngilli ishtirokchilarni qamrab oladi. Ma'lum qilinishicha, Xitoydagi ko'ngillilarda vaksinaning xavfsizligi va immunogenligi tekshiriladi. Mamlakatdan tashqaridagi davlatlarda esa vaksinaning xavfsizligi, himoyaviy samaradorligi va immunogenligi o'rganiladi. Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, 2020 yilning 11 oyida O'zbekistonga xorijdan 98 ta elektromobil import qilingan. Bu ko'rsatkich o'tgan yilning shu davri bilan solishtirganda 66 taga ko'p. Bu yil Xitoydan 63 ta, Koreya Respublikasidan 13 ta, Gruziyadan 7 ta hamda Germaniya, AQSh, Birlashgan Arab Amirliklari, Rossiya Federatsiyasi va Chexiya Respublikasi kabi davlatlardan 15 ta elektromobil import qilingan. O'zbekiston noyabr oyida xorijdan 11 ta elektromobil sotib olgan. Ma'lumot o'rnida joriy yilda import qilingan elektromobillar uchun 2.4 million AQSh dollari sarflangan. Energetika vazirligi davlat xususiy sherikchilik asosida quyosh fotoelektr stansiyasi qurilishi bo'yicha Scaling Solar 3-uchinchi loyihasi boshlanishi to'g'risida e'lon qildi. Vazirlik matbuot xizmati xabarida aytilishicha, Scaling Solar 3-uchinchi loyihasi doirasida umumiy quvvati 500 megavatt bo'lgan 3 FES qurilishi rejalashtirilib, ularning investorlari tender natijasiga ko'ra aniqlanadi. 3-chi loyiha boshlanishi 2021 yil fevral oyiga rejalashtirilgan. FES qurilishi Buxoro, Namangan va Xorazm viloyatlarida amalga oshirilishi ko'zda tutilmoqda. 2019 yil 18 noyabr kuni Scaling Solar 1 loyihasi doirasida Navoiy viloyatida quvvati 100 megavatt bo'lgan FES qurilishi bo'yicha o'tkazilgan tenderda Masdar kompaniyasi g'olib bo'ldi. O'zbekiston hukumati va xalqaro moliya korporatsiyasi o'rtasida konsultatsiya xizmatlarini jalb qilish va Scaling Solar loyihasi bo'yicha quyosh FES'lar quvvatini 1000 wattgacha oshirish bo'yicha kelishuv imzolandi. 2020 yil boshida Samarqand va Jizzax viloyatlarida umumiy quvvati 400 megavatt bo'lgan 2 Scaling Solar 2 FES qurilishi loyihasi bo'yicha tender e'lon qilingan. Ushbu loyihalar bo'yicha hozirgi vaqtda tender savdolari amalga oshirilmoqda.
İçki İşler Vazirligi huzuridagi Tergov Departamenti Axborot Xizmati 2020-yil 22-dekabr kunidan 23-dekabr kuniga o'tar kechasi Toshkent shahrida sodir bo'lgan avtomobil olib qochish bilan bog'liq jinoyat xususida ma'lum qildi. Unda yozilishicha soat taxminan 23:00 dan ertalabki 10:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida noma'lum shaxs Toshkent shahar Uchtepa tumani Chilonsor 24-chi mavzesi 32-chi uy oldida 33 yoshli Dilnavozga tegishli bo'lgan oq rangli Gentra rusumli avtomashinasini qarovsiz qoldirganligidan foydalanib, avtomashinani noma'lum tomonga boshqarib olib qochib ketgan. Mazkur holat yuzasidan Uchtepa tumani bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan noma'lum shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 267-chi moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlariga kirishilgan. Olib borilgan tergov tezkor harakatlari jarayonida Dilnavozga tegishli bo'lgan yuqorida ko'rsatilgan Gentra rusumli avtomashinasi muqaddam bir necha marotaba sudlangan 28 yoshli Bekzod va 27 yoshli Fazliddinlar tomonidan olib qochib ketilganligi. Ushbu kuni yuqoridagi avtomashinaning raqamlarini belgilari yechib olinib, yuqoridagi jinoyatchilarning birining uyi oldida yashirib qo'yilganligi aniqlangan. Avtomashina joylashuvi aniqlanib ko'zdan kechirilganda jabrlanuvchiga tegishli video registrator, salon o'rindiqlaridagi g'iloflari, avtomagnitolasi joyida yo'qligi aniqlangan. Jinoyat ishi doirasida Bekzod va Fazliddinlar gumon qilinuvchi tariqasida ishda ishtirok etishga jalb qilinib, protsessual tartibda ushlanganlar. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Siz Kyumunuz Axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.